Assalomu alaykum aziz do'stlar, xabaringizlar bor. Regizon Telegram kanalimizda oktyabr oyini blok testlari o'tkazildi. Biologiya fan kalitlarini hozir sizlarga tahlilini qilib borib beramiz. Faqat bitta narsaga e'tiborlaringizni qaratishlaringizni so'rardim. Hozir bizda savollar ketma-ketlikda o'qib boramiz, ammo bu savollar sizlarda boshqa ketma-ketlikda bo'lishi mumkin. Savollar o'rni sal almashib qolish ehtimolligi bor. Endi boshladik. Birinchi savolimiz: quyida o'simliklardan bitta bo'g'imda joylashgan barglar soni kamayib borish tartibida joylashtirilgan qatori toping, degan savol ekan. Barglar uch xil yo'nalishda joylashadi, buni yaxshi bilasizlar. Birinchisi halqa hosil qilib, ketma-ket va qarama-qarshi. Halqa hosil qilib joylashishda bitta bo'g'imdan bir nechta barg chiqadi, demak bu eng ko'p joylashgan bo'ladi. Qarama-qarshi joylashishda bitta bo'g'imdan ikkita barg chiqadi, shuning uchun ikkinchi o'rinda bo'ladi. Eng kam chiqadigan bu ketma-ket yo'nalishda, ya'ni bitta bo'g'imdan bittadan barg chiqadi. Demak, sizlar javob topayotgan vaqtda eng ko'p halqa hosil qilibdi, undan keyin olishimiz kerak qarama qarshini, undan so'ng ketma-ket joylashganlar olsak, shunda kamayib borish tartibi bo'ladi. Demak, to'g'ri javobimiz C, ya'ni birinchisi qumrod, ikkinchisi dala choy qarama qarshi va oxirgisi atirgul ketma-ket joylashgan ekan. Keyingi savolimiz: bolani rasmi berilgan va ikkita ayiqda yomon rasmi qo'yilgan, quyida qaysi metodlar berilgan, deb aytilgan. Birinchisi, bola e'tibor bilan qarayapti, demak bu kuzatish metodi, voqea hodisaga aralashmasdan tahlil qilyapti. Ikkinchisi, oq ayiq va qo'ng'ir ayiqni o'zaro bir-biriga taqqoslangan taqqoslash metodi bo'ladi. Javob A. Birinchisi kuzatish, ikkinchisi taqqoslash. Keyingi savolimiz: hayvonlardagi va o'simliklardagi to'qimalarni ajrating. Birinchisi qoplovchi to'qima. Qoplovchi to'qima hayvonlarda ham, o'simliklarda ham bor. Shuning uchun buni ikkalasida ham olsanglar bo'ladi. Ikki, ajratuvchi to'qima. Bu o'simliklar uchun xos. Uch, nerv to'qimasi. Hayvonlar uchun xos. Muskul to'qimasi hayvonlar uchun xos. Meristema to'qimasi o'simliklar uchun xos va oxirgisi o'tkazuvchi to'qima o'simliklar uchun xos bo'ladi. Demak, o'simliklar uchun 2 5 6, hayvonlar uchun 1 3 4 javobimiz D variant bo'ladi. Keyingi savol: barglar etli bo'lib, o'zida zaxira oziq moddalar saqlaydigan o'simliklar. Demak, bu savolimizni javob piyoz, karam, aloyi 6 sinf kitobini 19 mavzusiga e'tibor qilib qarasanglar yozib qo'yilgan. 5 savol: quyida keltirilgan B rasmda tasvirlangan hujayra to'g'risidagi ma'lumotlarni toping. Bu yerda ikkita hujayra bor. Birinchisi o'simlik hujayrasi, ikkinchisi hayvon hujayrasi. Demak, B rasm hayvon hujayrasi bo'ladi. Sizlar bu yerda e'tibor qarataylar 4-siga, ya'ni hujayra shirasiga ega bo'lgan vakuola mavjud. Bu o'simliklar uchun xos fikr. O'simliklarda haqiqiy vakuola bo'ladi. Demak, to'rni chiqarib tashlasak, B, C, D javoblar chiqadi. Faqatgina A variant qoladi. A variant tahlil qilamiz. 1. Selluloza qobiqqa ega emas, to'ppa-to'g'ri hayvonlar. 2. Sitoplazmatik membrana xos haqiqatdan. Va 6. Vakuollar yirik bo'lmaydi deb yozilgan. 6-si ham xos. Javob A variant bo'ladi. 6 savol: nafas olishning oziqlanishdan farqi qanday? Nafas olish jarayoni, demak, organik moddalar parchalanishi bilan kechadi. Undan keyingisi, bu jarayon uchun yorug'lik talab qilinmaydi. Oziqa moddalar parchalanadi va uzluksiz, ya'ni kecha-yu kunduz davom etadi. Ushbu jarayonda kislorod yutib, karbonat angidrid chiqariladi. Demak, variantimiz B javob bo'ladi. 7. Xongul. Hop, keyingi savolimizga o'tamiz. Xongul va xolmonga xos bo'lgan umumiy xususiyatni toping. Xongul hayvon, xolmon o'simlik. Demak, bular uchun noaktiv harakat faqat o'simlikka tegishli, biri chiqaramiz. Ikkinchisi nerv sistemasi faqat hayvonga tegishli, ikkini ham chiqaramiz. 3-uchinchisi to'qimaga ega, ikkalasi uchun ham xos. 4-uchinchisi hujayra qobig'iga ega, bu faqatgina o'simliklar uchun xos. 4-ni ham chiqaramiz. 5. Assimilyatsiya ribosomalarda kechadi, to'ppa-to'g'ri fikr. Va keyingisi qizil kitobga kiritilgan xolmon ham, xongul ham kiritilgan. Demak, 3 5 7 javobimiz C variant. 8. Gulli qishiq bargi ketma-ket joylashgan o'simliklarni aniqlang. Bu yoqda e'tibor qilib qarasanglar, ko'pchiliklarni guli qiyshiq, ammo bargini tuzilishiga ham e'tibor qaratish kerak. Demak, terak barglar ketma-ket, ammo gullari to'g'risida fikr berilmagan. Qumrod barglari ketma-ket joylashmagan. Oqquray barglar ketma-ket va guli qiyshiq bo'ladi. Demak, javobimiz B variant faqat 3. Nastarin bu to'g'ri kelmaydi. 5-si rayhon va sambutgul ham ololmaymiz. 9. Quyidagi o'simliklarga xos bo'lgan xususiyatlarni to'g'ri juftlangan javobini belgilang. Demak, birinchi o'simligimiz bug'doy, keyingisi shirin miya, undan keyingisi qoraqa. Hop, bug'doy. Bug'doy uchun xos bo'lgan xususiyat, bu yoqda chatnamaydigan mevaga ega, ya'ni don mevalar chatnamaydi. Undan keyingisi shirin miya, barglari murakkab, B6. Va oxirgisi qoraqat uchun xos bo'lgan xususiyat, poyasi yog'ochlashgan, ya'ni qoraqat hayotiy shakli buta, bilasizlar, butalari poyasi daraxtlarga o'xshab yog'ochlashgan bo'ladi. Demak, javobimiz C variant.
Keyingi savolimizga o'tamiz. Qaysi o'simlik bilan zaharlanganda ayrim hollarda odam birdan kulib, birdan yig'lashi kuzatiladi? Bu o'simlik Banga devona. Javob C. Keyingi savolimiz 200 litrgacha suv bug'latadigan o'simlik makka jo'xori, 200 litr suv saqlaydigan o'simlik Meksika kaktuslari. Javobimiz A varianti. Keyingi savol, dengiz suv o'tlari chuchuk suvlardan nimasi bilan farq qiladi? Dengiz suv o'tlari chuchuk suv o'tlaridan xromatoforida, xromatofor bo'lish bilan bir qatorda karotin, ksantofil, qo'ng'ir va qizil pigmentlari bo'lish bilan farq qiladi. Demak, javobimiz A variant. 14. Quyidagi tuzilmaga mos keluvchi javoblarni aniqlang. Bu tuzilma virusida. Aynan qaysi virus? Quturish virusi haqida berilgan. Demak, birinchi fikr, hujayra ichi paraziti haqiqatan xos. Viruslar hujayra ichi paraziti hisoblanadi. Ikkinchisi, DNK va RNKga ega. Bu fikr xato. Viruslar mustaqil tuzilma emas. Ularda DNK va RNK bir vaqtda mavjud bo'la olmaydi. Demak, ikkinchisini chiqarib tashlaymiz. 3. Hayvon va o'simliklarda parazit hayot kechiradi. Quturish virusi faqat hayvonlarda. Demak, 3 ham chiqarib tashlaymiz. 4. Prokaryotlar hujayrasida ko'payadi. Xato. 5-inchisi, tanasida DNK yoki RNK saqlaydi. 5 to'g'ri. Yo DNK yo RNK bo'ladi. 6. Hujayradan tashqarida tiriklik xos belgilarini namoyon qila olmaydi. To'ppa to'g'ri. Va 7-inchisi, hayvonlar paraziti. To'ppa to'g'ri. 1, 6, 7. Javobimiz A varianti, azizlar. Keyingi savol. Funariya o'simligiga tegishli ma'lumotni belgilang. Demak, bu yoqda javob sporadan nozik suvga o'xshash yashil ip o'sib chiqadi degan variant to'g'ri keladi. Qolganlari. A variantimizda kalta ildiz orqali tuproqqa birikadi. Yusillada ildiz yo'q. Ba'zi barglar oddiy halqa hosil qilib joylashgan yo'q. Yusillada ketma-ket. Qo'ng'ir rangli soruslar bu ham xos emas. Demak, javobimiz D variant. Keyingisi, ikkita o'simlikda rasmi berilgan va quyidagi o'simliklardan A rasmdagi o'simlikning dorivorlik xususiyatini aniqlang. A rasmdagi o'simlik bu yalpiz. Yalpiz balg'amni ko'chiradi, jigar xastaliklarini davolashda qo'llaniladi. Javob B variant. Keyingi savol, piyozdoshlar oilasining xarakterli belgilari berilgan javobni aniqlang. Piyozdoshlarni barglari oddiy, butun yoki parallel yoysimon tomirli shakli qalami. Yo, bu variant xato. Keyingisi, barglari shishgan yoki yassinashtirsimon, ipsimon qalami, keng qalami. Mana shu javob, ya'ni B variant bo'ladi. Keyingi savol, 18. Quyida berilganlardan faqat terakka, faqat o'rikka va ular uchun umumiy bo'lgan xususiyat. Demak, faqat terakka deganda terak uchun xos, o'rikka xos bo'lmaganini olamiz. Faqat o'rik deganda o'rikka xos, terakka bo'lmaganlar va ikkalasi uchun umumiyliklarni olishimiz kerak bo'ladi. Demak, variantlarni ketma-ket tahlil qilamiz. A variant. Terak uchun xos xususiyatga bu yoqda mevalari allergiya chaqirish xususiyatiga ega debdi. To'g'ri fikr. B'siga. Faqat o'rik uchun xos bo'lgan xususiyat B guruh vitaminlarni saqlaydi. To'ppa to'g'ri. Va ular uchun umumiy xususiyatlarga 3 gulli o'simlik to'g'ri, 5-inchisi barg oddiy tuxumsimon to'g'ri va dastlab gul kurtaklari yoziladi, so'ngra barg kurtaklari. Demak, A variantimiz to'g'ri ekan. Keyingi savol. Quyidagilardan xipchillari soniga moslab ko'rsating. Izogamita 2 xipchilli, xlamidomonada 2 xipchilli va zoospora. Zo degani uchun bu hayvon, ya'ni hayvonlarga o'xshash 4 oyoqda harakatlangani uchun zoospora deyiladi, 4 xipchilli bo'ladi. Javobimiz B varianti. Hayvonlar sistematikasidagi taksonlarning eng kichigidan eng kattasiga tomon joylashtirilgan variantni toping. Demak, hayvonlar sistemat birliklari tur, urug', oila, turkum, sinf, tip va oxirida hayvonot dunyosi fauna. Demak, variantimiz 4 5 7 2 3 6 1 D varianti. Namlik yetarli muhitda o'sadigan o'simliklarni toping. Biz bilamiz, o'simliklar suv muhitiga moslanishga ko'ra suvda o'sadigan namni sevadigan o'simlik, ya'ni nam sevar va namlik yetarli. Namlik yetarli deganda biz tabiatda ko'radigan, ya'ni biz yashab turgan muhitda o'sadigan o'simliklar bo'ladi. Bu yoqda karam, sebarga, makka jo'xori, bug'doy, olma, ya'ni D variant. Keyingi savol. Keyingi savolga e'tiboringizni qaratinglar. Noto'g'ri fikrlarni aniqlang. Birinchisi, pinset obyektlarini ko'chirishda ishlatiladi. To'g'ri fikr. Vibrionlarni mikologiya fani o'rganadi. Vibrionlar bakteriya, bakteriyalar o'rganuvchi fan mikrobiologiya. Demak, B variant xato. B variantni olamiz. Keyingi savol. Saksovulning ekologik hayotini aniqlang. Bu yoqda A, B, C, D berilgan 4 ta variant ham saksovul uchun xos, lekin ekologiya fani obyekti deganda o'simlikni tabiat bilan aloqasini ifodalagan javob olishimiz kerak. Shunda B variant, ya'ni barglar mayda tangachasimon bo'lib, 1 yillik novdalarning bir qismi to'kilishi issiq va quruq sharoitga moslanish belgisi hisoblanadi. Ya'ni issiqqa moslanish uchun barglarni to'kib yuboradi. Bu tabiat bilan bog'liqligi, ya'ni ekologiyani obyekti hisoblanadi. Javob B variant. Keyingi savol. Quyida berilgan viruslarni qaysi
organlarda faoliyat ko'rsatishini juftlab ko'rsating. Gepatit virusi, bu jigar hujayralarida. Keyingisi koronavirus, buni albatta bilamiz, nafas olish yo'llarini shilliq qavatda. Va oxirgisi gerpes virusi, lab epitelista yashaydi. Shunda A6B1C2 javobimiz D variant. Keyingi savol. Terakbargli liftok uchun xos xususiyatlarini aniqlang. Terakbargli liftok buta. Undan keyingisi barglari butun, cheti yirik tishli. Va undan keyingisi gulkosichasi aniq ko'rinmaydi. Mevasi qora rangda bo'ladi. Mevasi qizil chiqarib tashlaymiz. Mevasi mayda va mevasi rezavor. 2, 3, 6, 7, 10, 11. Sizlar 1 kirgan va 4 kirgan variantlarni chiqarib tashlasanglar, faqatgina A variant qolar ekan. Keyingi savol. 3ta rasm berilgan, 3ta hayvon. Ulardan birinchisi uchun xos bo'lgan xususiyatni toping. Birinchi hayvon bu daryo qisqichbaqasi. Daryo qisqichbaqasi o'ljasini ovlash uchun tutqich to'rta o'qiydi. Xato. O'simlik zarar kunandasi bo'lgan shira bitlarni yeb foyda keltiradi. Bu ham xato. Keyingisi yashil bezlar iris sistemasini hosil qiladi. To'g'ri. Demak, C variantimiz bo'lar ekan. Quyida berilgan tuzilmalarga mansub to'qimalarni aniqlang. Epiderma qoplovchi to'qima, xlorenxema asosiy to'qima, traxeitlar o'tkazuvchi to'qima va oxirgisi skleroid hujayralari mexanik to'qimaga kiradi. Keyingi savol. Verticillium zamburug'iga xos bo'lgan xususiyatni aniqlang. Verticillium zamburug' o'simliklarining o'tkazuvchi to'qimasida parazitlik qiladi. Undan keyingi savol. Sebarga va Redisca o'simliklarining to'pkullari uchun tegishli bo'lgan xususiyatlarni juftlab ko'rsating. Birinchisi sebarga. Sebarganing to'pkuli boshcha yoki kallakcha deyiladi. Kallakcha to'pkulda gullar kalta gulpoyda bandsiz joylashadi. Demak, A to'r. Keyingisi Redisca. Rediskani to'pkuli oddiy shingil. Demak, unda uzun gulpoyada gullar bandi bilan joylashgan bo'ladi. A to'r, B 3. Shunda javobimiz B variant bo'ladi. Hurmatli abituriyentlar, bugungi biologiya fan test tahlillari tugadi. Barchalaringiz uchun, e'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Undan tashqari, abituriyentlar uchun butun nafaqat tibbiyot yo'nalishidagi barcha abituriyentlar uchun ikkita muhim tavsiyamiz bor. Mana shu tavsiyani berib o'tmoqchiman. Birinchi aytmoqchi bo'lgan tavsiyamiz, hurmatli abituriyentlar, hozir ayni momentda qaysi institutga topshirish, qayerga topshirishingizni konkret aniqlab oling. Ya'ni bu tavsiyani aytishimizdan maqsad, bilasizlar, 2 yildan beri adashmasam, oliy o'quv yurtlariga 5 tagacha ta'lim yo'nalishini tanlash mumkin bo'lib qoldi. Mana shu narsa biz abituriyentlarni, ya'ni siz abituriyentlarni ma'lum darajada noto'g'ri fikrlashga undadi. Ya'ni men kirsam eng yuqorisiga yoki undan keyin yiqilsam sal pastroqqa, eng pastga shunaqa qiladigan noto'g'ri fikr paydo bo'ladi. Yo'q, hurmatli abituriyentlar. Siz kelajakda aniq bitta sohani tanlamoqchimisiz, xuddi o'sha sohani hozir maqsad qilib qo'ying va ayni momentda harakatni boshlang. Ikkinchi tavsiya barcha uchun ko'z ochib o'qish, qattiqroq va kuchliroq o'qish tavsiyasini tilayman. Keyin azizlar bitta narsaga e'tiborlaringizni qarataylar. Abituriyent fanlari o'z ikkita yo'nalishga bo'linadi. Ya'ni aniq fanlar yo'nalishi bor, o'qiladigan fanlar yo'nalishi bor. Bizni ko'pchilik abituriyentlarda xato o'qiladigan fanlar yo'nalishida faqatgina kitobni tinimsiz o'qish deb o'ylashadi. Yo'q, bu narsa xato. Men sizlarga maslahat berardim. Ushbu usullarni, hozir ba'zi usullarni beraman. Ya'ni tog usuli, jog usuli, lokatsiyalar uslubi orqali siz o'rganayotgan sohangizni juda ham tezroq o'rganishingiz mumkin. Ya'ni biologiya, ona tili, tarix yo'nalishlarini effektivroq, ya'ni foydali shkaf sintezi oshirib o'qish uchun mana shu usullardan foydalansangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Eng muhimi, vaqtni behuda ketkazmanglar. Yaxshiroq o'qinglar, shu.